Hozir siz yozuvchi Shodmon Otabekning hikoyasini tinglaysiz. Agar oshiqligim aytsam. Shavkat qizni ilk bor talabalikning birinchi kuni uzun yo'lakda auditoriyaning ochilishini kutib turishganda ko'rdi. Shunda nogoh yuragi bir qalqib ketdi. Shoirlar yozganidek shundan buyon tinchi yo'qoldi. Chiroyli qizlarni ko'p ko'rgan, ammo bu qiz qandaydir bo'lakcha edi. Uni ko'zni qamashtiradigan darajada go'zal deb bo'lmasdi. Darhol ikkinchi bor qarashga majbur qiladigan nimasidir bor edi. Ana o'sha nimasidirni tushuntirish qiyin edi. Bu o'rinda xalqona ibora bilan istarasi issiq edi deyish kifoya emas. Bug'doyrang yuzining bichimi, musavvir qil qalami bilan chizilgandek ko'rkam qoshi ko'zlari, bilinar bilinmas kulgichlari nihoyatda o'ziga yarashgan. Xullas, uni yaratgan tabiat biron joyida xato qilmagan. Boqishlari muloyim, xuddi kulimsirab turganga o'xshardi. Yoqimli siymosidan beqiyos joziba balqib turardi. Ichkariga kirishayotganda yonida gaplashib turgan baland bo'yli dugonasi "Ketdik, Nasiba," dedi. Hamma gurullab darsxonaga yopirildi. "Demak, ismi Nasiba ekanda," dedi Shavkat o'zicha. "Nasiba. Kimning Nasibasi ekan?" Birinchi dars quloqiga kirmadi. Nigohi o'z-o'zidan beixtiyor o'sha qiz o'tirgan tomonga og'ib ketaverdi. Yo'q, u ko'zini lo'q qilib tikilmas, bunga botina olmas edi. Ko'z qiri bilan o'g'rincha kuzatardi. Bora-bora bunday hol odatga aylandi. Har kuni darsga faqat Nasibani ko'rish uchungina borayotganga o'xshardi. Oradan kunlar o'tdi. Haligacha qiz bilan tanishib, biron og'iz gaplasha olgani yo'q. Ajabo. Ular endi kursdosh, birga o'qishadi. O'zaro muloqot uchun ming bir xil bahona sabab topilishi mumkin, ammo Shavkat bunday qila olmasdi. Chunki u tabiatan o'ta tortinchoq, uyatchan va jur'atsiz edi. Zuvalasi shunday qorilgandi. Shakllangan fe'l atvorni endi o'zgartira olmasdi. Qon bilan kirgan, jon bilan chiqadi. U ayniqsa qizlar bilan muomala muloqotda qiynalib ketardi. Gaplashishga to'g'ri kelib qolsa talmovsirab o'zini yo'qotib qo'yardi. Bu fe'lidan ko'p pand yegan, ko'p istirob chekkan. Keyinchalik bu qadar tortinchoqlik kasallikning bir turi ekanini qayerdadir o'qigan edi. Shavkat maktabda yaxshi o'qigani uchun institutdagi darslar og'ir tuyulmasdi. Faqat bilganlarni o'rtaga chiqib gapirishga botina olmasdi. O'rindan turib, saboqdoshlari bilan bir lahza yuzma-yuz bo'lish uning uchun azob edi. O'ziga tikilib turgan ko'zlarga qaray olmasdi. Hayajonlanib, aytmoqchi bo'lgan gapini yo'qotib qo'yardi. Bir kuni Domla o'rtaga savol tashladi. Hech kim javob bera olmadi. Shavkat javobni bilsa ham, odaticha indamay o'tiraverdi. Domla tajanglanib savolni takrorladi. Yana hech kimdan sado chiqmadi. Shunda Shavkat ichi qizib, beixtiyor qo'lini ko'tardi-yu, darhol qo'rqib pastga tushirdi. Domlaning nazari tushib ulgurgan ekan, unga ishora qildi. Shavkat ichidan zil ketib o'rnidan turdi. Beixtiyor Nasiba o'tirgan tomonga ko'z tashladi. Hayajonlandi. Peshonasidan sovuq ter chiqdi. Nazarida qiz unga qiziqsinib qarayotgandek, ayni chog'da nim tabassum bilan dalda berayotgandek tuyuldi. Endi ortga chekinib bo'lmasdi. Noiloj sekin gapira boshladi. Ovozi qaltirab, zo'rg'a chiqardi. Buni o'zi ham sezib turgani uchun battar xijolat bo'ldi. Bir amallab javobni oxiriga yetkazdi. Domla tanbih bersa kerak deb o'ylagan edi, aksincha bo'ldi. "Yaxshi, barakalla, o'tiring," dedi. "Bilar ekansiz, faqat
dadilroq gapiravering. Shavkat kutilmagan maqtovdan suyunib ketdi. Nazarida o'sha kundan e'tiboran kursoqchilarning oldida obro' nufuzi bir baxtga ko'tarilgandek tuyuldi. Undan maslahat, yordam so'rovchilar ham ko'payib qoldi. Faqat hali hanuz Nasibadan yaqinlasha olmaydi. Bunga intilish uchun unda jur'at yo'q. Gaplashish uchun til zabon yo'q. Duch kelib qolganda shunchaki kursdosh sifatida salom alikdan nariga o'ta olmaydi. Munosabatlarida qachondir bir o'zgarish bo'lishini tasavvur qila olmaydi. Bu haqda negadir o'ylamaydi. Qizni faqat dars paytida ko'ra oladi. Dars bo'lmaydigan yakshanba kuni zerikib qoladi. Darslarni orziqib kutadi. Hamma joy-joyini egallab, domla ma'ruzasini boshlashi hamon nigohining bir cheti bilan qizni kuzata boshlaydi. Uning har bir xatti-harakati, yozayotganda boshini xiyol engashtirishidan tortib, kiprik qoqishigacha nazardan chetda qolmaydi. Qiz tanaffusda ham deyarli tashqariga chiqmas, dugonalari muazzam va nazokat bilan orqa qatorda qaymoqlashib o'tiraverardi. Birov bilan mundoq ovozini ko'tarib gaplashgani yoki xoholab kulganini hali eshitmagan Shavkat hayron qolardi. Tavba. Shaharlik qiz ham shunaqa bo'ladimi? Sentyabr oyining oxirlarida paxta terimiga chiqishdi. Qishloqda paxtaning ichida o'sib ulg'ayganlar bilan shaharliklar o'rtasidagi farq shunday pallada yaqqol sezilib qoldi. Shavkat kabi tetapoya yoshidan paxta terib o'rganganlar uchun bu yumushning og'irligi bilinmas edi. Nasiba va uning dugonalari shaharlik edi. Boyoqchilar bir haftaga bormay rang ro'yi siniqib, so'lg'inqirab qolishdi. Buning ustiga paxtani kam tergani uchun domlalardan dakki eshitishardi. Shavkat ularga yordam bergisi kelar, ammo bunga jur'at qila olmas edi. Bir kuni dalada tasodifan dugonalar bilan yonma-yon bo'lib qoldi. Tushlikda hamma tergan paxtasini etagiga tugib, xirmonga jo'nayotganda ikkilana ularga yaqinlashdi va muazzamga qarab dedi. Paxtalaringni ko'tarishib qo'ysam. Meniki yengil, ana Nasibaga yordamlasha qoling. Shavkat aslida Nasibaga yordamlashmoqchi edi, faqat bunga botina olmayotgan edi. Mushkulini oson qilgani uchun muazzamga minnatdor nazar bilan qarab qo'ydi. Demak, bilarkanda qizlar balo, yerni tagida ilon qimirlasa biladi. Nasiba paxtasini tugib tayyor qilib qo'ygan ekan. Shavkat unga bir qur shoshib ko'z tashladi-yu, engashib tugunni yelkasiga oldi. Nasiba beixtiyor unga ergashdi. Xirmon ancha uzoqda edi. Shavkat go'yo orqasida ham ko'zi bordik, qizning siymosini butun borlig'i bilan his etib, yengil qadamlari sarxush kuy ohangidek eshitilib, ko'nglida g'ujg'on o'ynayotgan hissiyotlardan entikib borar, xirmonning yanada uzoqroq bo'lishini, shu lahzaning sira ado bo'lmasligini istardi. Afsuski, xirmonga tezda yetib kelgandek bo'ldi. Yukni yelkasidan avaylab tushirdi. Shunda qizning Rahmat degan yoqimli ovozi butun vujudini olov taftidek ilitib o'tdi. Arzimaydi deya shoshib, javdirab ortiga burildi. Katta bir davondan o'tgandek hovliqar, munosabatlari endi boshqacha bir o'zanga tushadigandek tuyulardi. Shavkat sirini kursoqchilaridan faqat asrorga aytgan, shu yigitni ko'ngliga yaqin olib do'stlashgan Nasibaga pinxona muhabbatini ham undan yashirmagan edi. Tushlikdan so'ng etaklarini yelkaga tashlagancha og'ir sudralib yana dalaga qaytishayotgan edi. Egat boshiga yetishganda Shavkat chetroqda dugonalari bilan paxta terayotgan Nasibani ko'rdi. Unga mung'ayib tikilgancha og'ir so'lish oldi. Keyin sekin tortib qo'ydi. Boyoqishning dardi ichida edi. Asror do'stining o'rtanib yurganini ko'rib o'ylanib qoldi. Boshini qashladi, nimadir demoqchi bo'ldi, ammo ikkilandi. Keyin qo'lini asta pastga siltab, Nasiba tomonga bir qarab qo'ydi. Menimcha, sen kech qolding. Endi foydasi yo'q. Tushunmadim. Nima demoqchisan o'zi? Shavkat do'stiga hayratomuz tikildi.
او نغمت بلن گردم نمه بلمس میدی؟ یوغه قیسی نغمت شبکت کلاولنده بزده وزه بیتتر نغمت بارشه کلی حالگه اخشکم مشینسده کلدگن آلفته ما اوشه دید اسرار ایشتشم چه پختدن قیچکش تویلره بولرمش اولر سنف دار بیتتر مکتب ده اخشکنه کن یکتنه ینگل تایراغ دیشده qamalib ham chiqqanmish. O'rtalarda nima bor, nima bo'lgan xudo biladi. Podshoning ishqi qurbaqaga tushibdi deyishadi. Afsus, nasiba uvol bo'ladigan bo'ldi. Uzumning yaxshisini it yeydi. Shavkat ko'ngli g'ashlanib, Nig'matni ko'z oldiga keltirdi. Baland bo'yli, qaddi-qomati kelishgan, sochlari jingalak bu yigit bilan kirish imtihonida yozma ishni yonma-yon o'tirib yozishganini esladi. O'shanda u iltimos og'ayni, sizdan ko'chirib olay, keyin xursand qilaman deb yalingan. Shavkat, menga hech narsangiz kerak emas, mana ko'chiravering deya tantilik qilgan. Keyinchalik u eshagi loydan o'tgach, Shavkatni ko'rsa yuzini o'g'irib ketadigan bo'ldi. Balki men tufayli o'qishga ilinib qolgandir. Demak, o'shanda o'z raqibimga yordam bergan ekanmanda. Bir kam dunyoning ishlari qiziq. To'y haqidagi gap rostmi? Deb so'radi Shavkat ovozi qaltirab. Rost bo'lsa kerak. Paxtaga ham to'yni bahona qilib kelmabdi-ku. Shavkat tomog'iga nimadir tiqilib qolgandek nafasi qisildi, ko'z oldi qorong'ilashdi. Nasibani esladi. O'zini tubsiz jarga qulagandek chorasiz ojiz his etdi. Yuragi g'ijimlangandek qattiq siqildi. Sen ko'p kuyinaverma. Asror dalda bergan bo'ldi. Har kimning peshonasiga yozgani bo'ladi. Xotinning urug'i Hirotdan kelmagan. Atrofingga tuzuqroq qara, kursimizning o'zida ham yaxshi qizlar ko'p. Seni o'zlaricha yoqtirib, bir og'iz so'zingga intiq bo'lib yurganlari ham bor. Ammo sen ulardan xurkib yaqiniga bormaysan. Men qizlarning o'zaro g'ibatini eshitib qoluvdim. Maxsuma ham, Husniya ham seni yaxshi ko'rar ekan. Shavkat do'stining sodda, jaydari mulohazasidan hayron bo'ldi. O, tentak. Nahotki dunyoda ko'ngil degan narsa borligini bilmasang. Oradan kunlar o'tdi. Shavkat xuddi nosxumor bo'lgan kashandadek gangib yurdi. Ko'zlari beixtiyor terimchilar orasidan Nasibani qidirib qolar, uni uzoqroqdan ko'rsa ham intikar, yuragi tuz sepkandek achishardi. Asrordan eshitgan noxush xabar boshiga to'qmoq bilan urilgandek ta'sir etgan bo'lsa-da, ko'ngil tubiga yanada chuqurroq yashirishga uringan pinxoniy hissiyotini zarracha pasaytira olmadi. Qaytanga uni yangitdan lovullatdi. Faqat endi qizni tushkun, ezgin bir kayfiyat bilan qo'msardi. Shavkat yurak yutib Nasibaning paxtasini xirmonga eltish uchun oldiga borgan edi. Go'yo muloqotning boshqa yo'li yo'qdek. Qiz, qo'ya bering, o'zi yengil, deya ray qilmadi. Yigit ichidan qirimda o'tib mulzam bo'ldi. Atrofga alangdab qaradi. Xayriyat. Hech kim ko'rmadi, hech kim sezmadi. Shavkat tarvuzi qo'ltig'idan tushib, shalvirab, paxtazor chetidagi g'ovlab yotgan yovvoyi o'tlar ichiga o'zini urdi. Yarim etak tergan paxtasini boshiga yostiq qilgancha, chuqur egat ichiga yonboshlab, o'z yog'iga o'zi qovrilib yotaverdi. Tushlikka ham chiqmadi. Oqshomgacha hech kimning ko'ziga ko'rinmadi. Suymaganga suykalma. Endi yaqiniga yo'lamayman. Demak, asrorning gapi to'g'ri. Qizlar boyvachcha kelishgan yigitlarni yoqtiradi. Men oddiy kambag'al bir qishloqiman. Ko'rinishim ham o'rtacha. Og'ir mehnatning orqasidan bo'yim ham o'smay qolgan. Nasibaga o'xshagan qizlar menda qilarini boshiga ursinmi? Teng-tengi bilan Shavkat alam ustida goh shunday mulohazalarga borsa-da,
bundan dardu armoni yengillashmas, chunki endi inon ixtiyori o'zida emasdi. Uzzu kun egatning ichida, ko'zlardan panada, tergan bir tutam paxtasining ustida cho'nqayib o'tirgancha xayol surar, nasibani o'ylab ezlar, kuchli sog'inchga, beqiyos tashnalikka o'xshash adoqsiz bir ichkish mudom ko'ksini achishtirar. Shunda qo'l cho'zsa yetkudek joyda turgan qizga erisholmaganligi dunyoning eng katta adolatsizligiday tuyulardi. Ajabo. Axir hech kim uni menchalik yaxshi ko'ra olmaydi-ku, menchalik baxtli qila olmaydi-ku. Shunday bo'lgach, u meniki bo'lish kerak emasmi? Agar unga erisholsamidi, dunyoda eng baxtli odam bo'lardim. Ming afsuski, nasibaning boshi bog'liq. Endi u birovning xasmi. Men bundan bexabar unga ko'ngil qo'ydim. Bor yo'q aybim shu. Sevsang-u, sevilmasang, dunyoda bundan ortiq baxtsizlik bormi? Nahotki men endi baxtsiz bo'lsam. Baxt uchun kurashish kerak deyishadi. Men qandoq kurashishim kerak? Bilmayman. Ilojsizman. Nahotki taqdir menga shunday qismatni ravo ko'rgan bo'lsa. Shavkat odatcha yigitning bir chetida yana nasibani o'ylab, qo'msab, ko'ngli hozirda bo'lib, xomush diltang o'tirgan edi. Kurs oqsoqoli Toshpo'lat yoniga kelib qoldi. Ha, go'dak, nima bo'ldi? Harbiy xizmatdan keyin o'qishga kirgan, maktabdan to'g'ri uchirma bo'lganlardan 2-3 ta ko'ylakni ortiqcha yirtgan qariyalar o'zidan yoshroqlarni go'daklar deb atar. Bu iboraga hamma ko'nikib ketgani uchun hech kimga og'ir botmas edi. Shu o'zim, dedi Shavkat xuddi sirri fosh bo'lib qoladigandek xavotirlanib. Menga qarachi, dedi Toshpo'lat ko'zlariga tikilib. Mabodo birortasini yaxshi ko'rib qolmadingmi? Qo'ysangiz-chi. Shavkat qimtinib yerga qaradi. Yo'q, yo'q, sen uyalma. Yaxshi ko'rishning uyat joyi yo'q. Ko'zlaring aytib turibdi, sen oshiqsan. Ha, xuddi Qodiriy o'tgan kunlarda bek oshiq deb yozganidek. Nahotki oshiqligim bilinib qolgan bo'lsa. Unda yaxshi emas. Yoki asror aytib qo'ydim ekan, ha? Yo'q. Uning og'zi mahkam, ishonaman unga. Shavkat bir zum ikkilandi. Oqsoqolga butun dardini aytib yuboray dedi. Ko'nglida izhori dilga kuchli ehtiyoj bor edi. Toshpo'latning hazilkashligini eslab yana shashtidan tushdi. Xudo ko'rsatmasin, hazil aralash birovga og'zidan gullab qo'ysa, bu sharmandalikni qandoq ko'taraman? Ozgina umid ilinch bo'lganda ham boshqa gap edi. Sen dadilroq bo'laver, dedi Toshpo'lat davom etib. Qizlar lapashanglarni yoqtirmaydi. Mana, qariyalardan o'rnak ol. Ostanoqul Marziya bilan Bo'riboy Oynisa bilan allaqachon juftlashib oldi. Xudo xohlasa yaqinda gumburlatib to'y qilamiz. Uzoqdagi bug'doydan yaqindagi somon yaxshi. Keyinchalik sog'inishib, qiynalib yurmaymiz. Bordi keldilar ham o'ng'ay bo'ladi. Sen ham tebirni qizig'ida bos. Shavkat qo'lidagi ko'k ko'rakni tirnoqlari bilan ezg'ilagancha o'zi ham ezilib xayolga botgan edi. Toshpo'lat undan gap chiqmasligiga ko'zi yetgach, yelkasiga sekin urib qo'yib, keyin paykalga o'tib ketdi. Quyosh ufqda Samarqand noniday qip-qizarib bota boshladi. Talabalar xirmon chetida mashina kutishmoqda. Ular yashaydigan barak bu yerdan ancha olis. Har kuni chang yo'lda yuk mashinasida borib kelishadi. Manzilga yetguncha boyoqishlar changga belanib, qoshi kipriklari xuddi sirkdagi masxarabozlarnikiga o'xshab oqarishib qoladi. Shavkat har gal barakka yetishganda mashinadan tushib, yo'lning bir chetida to'xtar. Nasiba to ko'zdan g'oyib bo'lguncha ortidan mung'ayib kuzatib qolardi. Bu gal ham shunday qildi. Shunda u mutlaqo kutmagan, ammo bir umr xotirasida muhrlanib qolgan bir mo'jiza holat sodir bo'ldi. Nasiba mashinadan tushgach, bir ikki qadam yurdi-yu,
sekin ortiga qayrilib qaradi. Nigohi o'ziga intizor bo'lib javdirab turgan Shavkatning ko'zlari bilan to'qnashdi. Shunda u bir jilmayib qo'ydi-yu, yana yo'lida davom etdi. Shugina xolos. Ammo bundan Shavkatning yuragi bir hapriqib ketdi. Bu iltifotdan boshi osmonga yetdi. O'zini qo'yarga joy topolmay hovliqdi. Bezovta pitirlayotgan yuragi ko'ksiga sig'may dub-dub urardi. Endi nimadir qilishi lozim deb tuyuldi. Barakka joniqib keldi. Qo'shni Barakka ko'chma kino kelgan ekan. Hamma o'sha yoqqa ketibdi. Shavkat kinoga bormadi. Undan-da muhimroq bir ishga qo'l urgisi keldi. Ko'ksida bir nima qaynab toshmoqda edi. Zaifgina tarillab, kichkina chiroqchani arang yoritib turgan dvijok yorug'ida yon daftarini qo'lga oldi. Yozmoqchi bo'lgan hali uning nima ekanini o'zi ham bilmasdi. Narsasiga Baborahim Mashrabning agar oshiqligim aytsam kuyib jon u jahon urtar degan mashhur misrasini xat bosh qilib olgach asta yoza boshladi. Shoir emasman, bilsang nasiba. Ammo bo'lding o'zing ilhomchi. Muhabbatim bir ummon bo'lsa, yozganlarim undan bir tomchi. Keyingi satrlar ham o'z-o'zidan quyilib kela qoldi. Ko'p o'tmay daftarining yarmini to'ldirib qo'ydi. Bundan o'zi ham hayratlandi, chunki ilgari mutlaqo she'r yozmagandi. Shoirlar ilhomni qayerdan olishini endi bildim. Hammasi o'zini yozar ekanda. Shavkat keyingi kunlarda ham yozishda davom etdi. Daftar ishq izhori bilan to'lib toshdi. Endi ermagi dardkashi o'sha daftar bo'lib qoldi. Ko'ngil kechamalarini qog'ozga tushirgan sayin yengil torta boshladi. Avvalroq shunday qilmaganiga afsuslandi. Yolg'iz qolganda ishqiy she'rini qayta-qayta o'qir, o'qigan sayin o'ziga ko'proq yoqa boshlar. Endi uni yaqin bir sirdoshiga ko'rsatgisi, keyinroq Nasibaning o'ziga yetkazgisi kelardi. Nazarida shunday qilsa qandaydir bir mo'jiza ro'y beradigandek, Nasiba uni tushunadigandek, agar tushunsa shunday sevgini javobsiz qoldirishi mumkin emasdek tuyulardi. Shavkat ikkilana daftarni Asrorga ko'rsatdi. Faqat agar ma'qul bo'lmasa ustimdan kulmaysan, deya shart qo'ydi. Asror bu gapga parvo qilmay daftarni diqqat bilan o'qiy boshladi. Goh qoshlarini chimirib jiddiy tortar, goh miyig'ida sekin kulib qo'yardi. To o'qib bo'lguncha Shavkatning ichini it tirnab betoqat bo'ldi. "He, qoyil, zo'rsan-ku", dedi Asror daftarni unga uzata turib. "Sen jiddiyroq gapir", dedi Shavkat andak asabiylashib. "Axir, yaxshi deyapman-ku, yana nima deyishim kerak?" dedi Asror hayron bo'lib. "Bor fikring Sumuz, masalan menga ma'qul bo'ldi", Asror do'stini xotirjam qilishga urindi. "Men o'lsam ham bunaqa narsa yoza olmasdim. Sen ko'nglingni yaxshi ochibsan, shunisi muhim." Shavkatga do'stining so'nggi maqtovi yoqib tushdi. Yayrab ketdi. "To'g'ri aytadi. Asosiy maqsadim ham shu, ko'nglimni ochish edi. Xo'sh, endi buni nima qilmoqchisan? Sen nima maslahat berasan? Mabodo o'ziga bersam noqulay bo'lmasmikin? Har holda u to'g'ri. Sening holating ancha murakkab. Bermasang, bu ham bir armon bo'lib qolishi mumkin. Unda menimcha beraversang bo'ladi. Muhabbat izhor qilish hech qachon gunoh sanalmagan. Qanday beraman? Men berib qo'yishim mumkin. Mana, ola qol." Shavkat daftarni avaylab uzatdi. "Faqat o'ziga bergin. Birov bilmasin. Yana kulgiga qolib yurmay. Meni bilasan-a?
Bilaman, bilaman, xotirjam bo'l. Oradan bir kun o'tdi xolos. Ikkinchi kuni dalada Nig'matning oq Volgasi paydo bo'ldi. U to'g'ri uch dugona paxta terayotgan dalaga bordi. Nasiba bilan oshkora o'pishib ko'rishdi. Keyin ularga atalgan sovg'a salomlarni topshirdi. Domlalarga ham ichiga turli noz-ne'matlar, turfa ichimliklar solingan alohida xalta paket qoldirdi. Paxtadan qaytishgach, Nasiba bilan to'ylari bo'lar ekan. Shunga 50 ta taklifnoma berib ketdi. Bu xabar bir zumda tarqaldi. Shavkat Asrorni bir chetga chaqirib so'radi. Haligi daftarini bermabmiding? Berib qo'yuvdim. Nima edi? Shuni chakki qilibmiz. Nega? Axir o'zing bunaqa bo'lishini tushib ko'ribmanmi? To'y bo'layotgan qizga axir sen aybdor emassan, tushungin. Buni hayot deydilar. Ey, qo'ysang-chi, baribir yaxshi ish bo'lmadi. Keyingi kutilmagan voqea Shavkatning pinxoniy, mahzun, istiqbolsiz sevgisiga uzil-kesil shafqatsiz nuqta qo'ydi. Oqshom payti barakka qaytish uchun odatdagidek mashina kutib, zerikib turishganda Aynuddin degan qo'risroq yigit darslarda almoyi aljoyi savollar bilan domlalarni ham ko'p qunoq qilardi. Nogoh o'rtaga chiqdi. Qiziq tomosha ko'rsatmoqchidek qo'lini ko'tarib Shavkatga qarab qoldi. O'rtoqlar, oramizda tuppa-tuzuk shoir bor ekan-u, bilmay yurgan ekanmiz. Shavkat xuddi balandlikdan qulagandek yuragi shuv etib ketdi. Nafasi bo'g'ziga tiqildi. Ko'z oldini xira bir tuman qopladi. Ko'pchilik unga qiziqsinib, ayrimlar oshkora, kinoyaviy kulimsirab qarab turardi. Qani shoir, o'zlardan biri eshitaylik endi, dedi Aynuddin. Yoki o'sha shoh satrlarini eslariga solib qo'yaymi, a? Asror turgan joyida serrayib qotib qoldi. Shavkatga bir qarab qo'ygach, shoshib o'rtaga intildi, ammo ulgura olmadi. Aynuddin hammaning ko'zi oldida Shavkatga qarab o'sha tanish she'rni o'qib qoldi. Shoir masman bilsang nasiba, ammo bo'lding o'zing ilhomchi. Davrada gur kulgi ko'tarildi. Ko'pchilik Shavkatga ajabsinib, ayrimlari esa afsus achinish bilan qarab qoldi. Shavkat tun yarmigacha mijja qoqmay to'lg'onib chiqdi. Butun vujudini kuchli, cheksiz, adoqsiz bir istirob, alam, ayovsiz kuydirardi. Endi uxlay olishiga ko'zi yetmay, uf tortib, barakdan tashqariladi. Orqasidan yengil sharpa eshitildi. Sen yana mendan shubhalanib yurmagin, dedi Asror yengidan asta tortib. Men daftarni Nasibaning o'ziga berganman. Unda she'rni boshqalar qayerdan biladi, dedi Shavkat keskin o'g'irlib. Men ham shunga hayronman, dedi Asror afsuslanib. Ular daftarni temir sandiqqa solib qo'yishmaydi-ku, ochiq qolgan bo'lsa birontasi ko'rib o'qigandirdi. Qo'y endi, shunga ham otagori qozixonami, mashoyixlar aytgan, hamma narsaning davosi vaqt. Yo'q. Yo'q, sen baribir tushunmayapsan. Sevgimning barbod bo'lganiga bir amallab chidarman, ammo mana bu sharmandalikka qandoq toqat qilishim mumkin, qandoq? Oriyat o'limdan kuchli. Ustimdan oshkora kulishmasa ham ichlarida o'la bu kuningdan deyishmaydimi, ha? Do'st bor, dushman bor. Xo'sh. Bo'lar ish bo'ldi. Endi nima qilmoqchisan? Nima qilardim? Ketaman. Butunlay ketaman. Ketishing shart emas. Burgaga chiqib qilib, endi kursdoshlarning yuziga qandoq qarayman? Paxtadan keyin sizlar to'yga borasizlar. Men qayoqqa boraman? Boshimni qaysi toshga uraman? Yo'q. Yo'q, endi bu yerda o'qiy olmayman. Ketaman. Jinnilik qilma. Jiddiy aytayapman. Qarorim qat'iy, dedi Shavkat keskin ohangda. Tong saharda Shavkat hech kim bilan xayrlashmay jo'nab ketdi. Siz Shodmon Otabekning Agar oshiqligim aytsam nomli hikoyasini tingladingiz.